Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Esselamu aleykum muhterem Ramazan sohbetleri kursatunin aziz ihlasmatları. Mana yana mübarek Ramazan ayıda didarlaşıp turganimizdan behad baxtiyormiz. Ve Allah Teala'ya hamdü sanalar ve şükranalar aytamiz. Azizler, bugünkü sohbetimiz adab imandandır mavzusu da boladı inşallah. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de Kalem Suresinde A'udhu billahi mineşşeytanirracim İnneke ala hulukun azim Elbette siz büyük hulk üzredirsiniz deyip merhamet kılgen. Bu ayeti kerimede Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem üçüncü diyen bir katta ve âli bahadır. Allah Teala o zatka hitap kılıp o kişinin hulklarını ululik bilen sıfatlamakta. Bu hitap bilen Allah Teala Peygamberimizin ne kadar bir çıraylı ahlak egesi ekerliklerini tekitlemaktalar. Ayşe anamızdan o zatının hulkları hakkında soruşkeninde hulkları Kur'an idi deyip cevap bergen ediler. Yani Peygamberimiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'nin hulkları Kur'an'daki bir âli hulkları bilen hulklangan ediler. Peygamberimizin özleri men yaxşı hulklarını mükemmel yetkazışlık için yubarılganman dediler. Güzel ahlakta İslam alamiga namuna bo'lgan Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem öz ümmetlerini daima husnü hulka çakırgarlar. Xush muomalaga chaqirganlar, o'zaro mehr oqibatga, kattalarga izzat, hurmat, kichiklarga esa rahim shafqatli bo'lishlikka chaqirganlar. O'zganing ayb nuqsonlarini va sahv xatolari bo'ladigan bo'lsa kechirishga va go'zal axloqlar bilan zinatlanishliklariga chaqirganlar. Dinimizdagi barcha ibodatlarning negizi, asli va mohiyatida go'zal axloq yotibdi. Payg'ambarimiz Rasululloh sallallohu alayhi vasallam kishi yaxshi xulqi bilan kunduzi roza tutib, kechasini namoz o'qib o'tkazganlar darajasiga yetadi dedilar. Roza, zakot, haj va boshqa ibodatlarning bir mukammal va Allohning huzurida maqbul bo'lishida ham go'zal xulq asosiy o'rin tutadi. Çünkü iman barcha güzel ahlaklarını özide mücessem etedi. Müslüman kişinin güzel ahlakı onun sağlam itikadıda ve imanın kamilligiga dalalet kıladı. Bu haqida Abu Hurayra raziyallahu anhudan rivayet kılınadı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aytadılar. Mu'minlerinin içinde en imanı kamili, hulqi çıraylı bo'lgani dediler. Sizlerinin yaxshilaringiz ise ayollariga yaxshi hulq bilan munosabatda bo'lganlaringizdir dediler. Kişi o'zining imanı qandayligini bilmoqchi bo'lsa, uning tarozisi çıraylı hulqdir. Husni hulq insondagi barcha fazilatlarning eng oliy va afzalidir. Chunki uning egasidan doimo yaxshilik kutiladi. Imom Termiziy rivoyatinda Abu Hurayra roziyallohu anhu dan rivoyat qilinadi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam insonlarning jannatga kirishlariga ko'proq sabab bo'ladigan narsa haqida so'radilar. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Allohga taqvo qilish dedilar. Va husni xulqli bo'lish deb javob berdilar. Va yana inson chiroyli xulqi sabab oxiratda ulug' darajalarga erishishligi haqida hadis shariflarda zikr qilinadi. Mana Imom Taboroning rivoyatinda Ibn Abbos roziyallohu anhumadan rivoyat qilinadi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytadilar: Albatta, banda chiroyli xulqi sababli oxiratda ulug' darajalarga erishadi. Chiroyli xulq xuddi suv muzni eritgani kabi gunohlarni yo'qotadi. Yomon xulq esa xuddinki sirka asalni buzgani kabi amalni ham buzadi, dedilar.
İbn Abu Husayn razıallahu anhudan rivayet qilinadi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytadilar, sizlerinin dünya ve ahiret ahlinin en yaxşısı xulqlariga dalalet qilaymi deb senden ahlakını uzgan qarindoshlarga bağlanmağın, senden qizg'angan kişiga bermağın, senga zulüm qilganiga keçirmağın dediler. Ve yana İmam Tirmizi rivoyati bilan Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem mümin tanacı, lanatçı, fahşçı ve üyesiz bo'lmaydi dediler. Demek güzel xulqli kişi tana qilishi, lanatlash, fahsh so'zlarni gapirishlik, uyatsiz gap so'zlar, mana shunday gaplarni yomon xulqlardan tiyilishligi lozim bo'ladi. Imom Termiziy rivoyatinda Abu Dardo radhiyallohu anhu dan rivoyat qilinadi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam qiyomat kuni mu'minning mezonida husni xulqdan ko'ra og'irroq narsa bo'lmas. Albatta Allah fahş ve cirkin söz aytuvchini yomon ko'rur dediler. Qiyomat kunida bandaning amallarini tortadigan adolat tarozisida yaxshi amallari og'ir kelib, jannatga kirishni istagan odam husni xulqli bo'lishligi kerak bo'ladi. Shuning uchun husni xulqli bo'laylik va fahshdan hamma jirkin gap so'zlardan yiroq yuraylik. Oyisha onamiz radhiyallohu anhodan rivoyat qilinadi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning albatta mu'min o'zining husni xulqi bilan roza tutuvchi va bedor bo'luvchining darajasida bo'ladi dedilar. Abu Zar radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam menga qayerda bo'lsang ham Allohga taqvo qilgin. Yomonlikka yaxshilikni ergashtirgin. Bu uni o'chiradi dedilar. Odamlarga husni xulq bilan muomala qilgin dedilar. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam bu hadisi shariflarida 3ta juda ham katta ishni lozim tutishni nasihat qilmoqdilar. Birinchisi qayerda bo'lsang ham Allohga taqvo qilgin. Banda qay makonda bo'lsa ham, qanday holatda bo'lsa ham doimo Alloh taolaga taqvo qilishni hech qachon tark qilmaslik lozim bo'ladi. Ikkinchisi yomonlikka yaxshilikni ergashtir. Bu uni o'chiradi. Banda bilmasdan biror bir yomonlikni qilib qo'yadigan bo'lsa, o'sha yomonlikning orqasidan yaxshilik qilib, mazkur yomonlikni o'chirib yuborishi zarur bo'ladi ekan. Odamlarga husni xulq bilan muomala qil. Mu'minning musulmon banda barcha odamlar bilan husni xulq bilan muomalada bo'lmoqligi kerak bo'ladi. Imom Termiziyning rivoyatinda qilgan boshqa yana bir hadisda payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam sizlardan menga eng mahbubingiz va qiyomat kunida majlisida eng yaqiningiz husni xulqligingizdir dedilar. Sizlardan menga eng yoqmaydiganingiz va qiyomat kuni majlisda eng uzoqrog'ingiz bo'ladigani sergap, tili uzun va mutafaqihingizdir dedilar. Ey Allohning rasuli, sergap va tili uzunni bilamiz. Mutafaqi degan kim desalar mutakabbirlar dedilar. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning eng mahbub ummatlaridan bo'lay desak, odam qiyomat kuni u zotga eng yaqin joyda o'tiray degan bo'lsa, albatta husni xulqli bo'lishiga harakat qilsin. Ushbu hadisi sharifdan xulosa qiladigan bo'lsak, inson chiroyli xulqlarga odatlanishligi va yomon xulqlardan tark etishi bu dinimizning asosiy va payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning asosiy o'g'itlaridandir. Aytish mumkinki, insonlarning boshqa hayvonlardan ajratib turguvchi xislatlaridan biri odobidir. Imom Buxoriy rahmatullohi alayhi
Adabul Mufrad kitoblarida odobning ta'rifida shunday degan ekanlar. Odob barcha yaxshi va ezgu xislatlarni o'z ichiga oladi. Adab chaqirmoq ma'nosida bo'lib, kishilarni yaxshilikka chaqirgani, yomonlikdan qaytargani uchun shu xislat odob deb atalgan. Yana o'sha kitobda Valid ibn Humayr radhiyallohu anhudan rivoyat qilinishicha o'tmuş kishilar bolalarning solih bo'lishlari Alloh taolaning tavfiqi bilan bo'ladi. Ammo ularga odob o'rgatish otalari vazifasidadir deganlar. Rizoiddin ibn Fakhruddin ahli ayol kitobida yozadiki, odam bolasining bahosi, qadri, qimmati axloqiga qarab bilinur dedi. Go'zal axloqli kimsalar eng mo'tabar bo'lib, axloqsizlar esa xalq qoshida qadrsiz bo'lurlar. Odam bolasining yoshlik chog'idan o'rgangan odobi qabrgacha qadar birga yo'ldosh bo'lib boradi. Shuning uchun go'zal axloqni yosh vaqtida o'rgatish kerak bo'ladi. Go'zal axloq har bir kishi uchun ham zarur bo'lgan, biroq qizlar uchun ko'proq zarur hisoblanadi. Axloqsiz qizlar xalq orasida yaxshi ism chiqara olmaslar hech qachon. E'tiborlari ham bo'lmas. Go'zal xulqlarning onasi hayo bilan iffatdir. Bir qizda agar hayo bilan iffat bo'lsa, unda barcha yaxshi xulqlar jam bo'ladi. Abdulloh ibn Umar radhiyallohu anhu dan rivoyat qilinadi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Ansori bir kishi oldidan o'tayotgandilar. U Ansori birodariga uyalishdan qaytarib nasihat qilib turgan edi. Ya'ni juda qattiq xayoli bo'lmagan, o'zingga qiyin bo'ladi deb ana aytayotgan edi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam buni o'z holiga qo'ygin, chunki hayo iymondandir dedilar. Abdulloh ibn Muborak aytadilar: "Agar menga bir kishida avvalgilaru oxirgilarning ilmi bor deb sifatlashsa-yu, unda odob bo'lmasa, u bilan uchrashganimga afsuslanmayman. Agar bir kishi haqida nafs odobi bor deb eshitsam, unga yo'liqishni orzu qilaman. Uchrashmasam afsuslanaman" dedilar. Odob kishining zinati hisoblanadi. Odobli inson xor bo'lmaydi hech qachon. Odob kishining ko'plab kamchiliklarini to'sib qo'yadi va aksincha beodoblik barcha kamchiliklarning boshi hisoblanadi. Abu Abdulloh Balxi: "Nafsning odobi ilmning odobidan ko'proq, ilmning odobi ilmning o'zidan kattaroq" deganlar. Hasan Basri rahmatulloh aytadi: "Odobi yo'q kishining ilmi yo'qdir. Sabri yo'q kishining dini yo'qdir. Taqvosi yo'q kishining Allohga yaqinligi yo'q." Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam aytadilar: "To'rt narsaning onasi quyidagilar" dedilar. Birinchisi, davoning onasi oz yemoqlikda. Ikkinchisi, odobning onasi oz gapirmoqlikda. Uchinchisi, ibodatning onasi gunohlarni kamaytirmoqlikda. To'rtinchisi, orzularning onasi sabr qilmoqlikda. Roza, Qur'on tilovati va qarindoshlar bilan aloqa qilish oyi hisoblanadi. Mana bu solih amallar sizga hujjat bo'ladi. Ularning qabul bo'lishligi alomati Ramazon oyidan keyin ularni qilishlikka davom etish bilan ma'lum bo'ladi. Abu Hurayra radhiyallohu anhu aytadi: "Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytdilarki, roza yeyish va ichishdangina tiyilish emas, roza behuda va hayosiz narsalardan ham tiyilish demakdir. Agar birov sizni haqorat qilsa yoki sizga johillik qilsa, men ro'zadorman
men rozadorman deb ayting İmam Buxoriy rivoyatinda. Mana Ramazon oyida roza tutishlik orqali nafsimizni tarbiyalash bilan bir qatorda xulqimizni ham chiroyli bir holatga keltirib olishligimiz barchamizga lozim ekan. Shuning bilan bugungi ko'rsatuvimiz nihoyasiga yetdi. Ramazon oyida tutayotgan rozalarimizni, o'qiyotgan taroviih namozlarimizni, berayotgan xayr ihsonlarimizni dargohida husnul maqbul aylasin. Kelasi ko'rsatuvlarda uchrashguncha xayr, salomat bo'linglar. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.